أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugün sözlemoqchi bo'lgan darsimiz bo'lsa As-Sag'irji rahimahulloh yozgan Fiqhul Hanafi va adillatuhu degan kitobniki biz g'uslning kitobi kelgan edik. Buni kendimiz oldingi darsimizda g'uslning farzlarini so'zlab o'tgan edik. Endi bugun so'zlaydiganimiz bo'lsa g'uslning sunnatlarini so'zlaymiz. Musannif rahimahulloh deydiki sunanul g'uslining sunnatlari. Avvalan el-buda'atu bit-tasmiyati. Birinci g'uslning birinchi sunnati Bismillahirrahmanirrahim bilan boshlash. Nimishqa dalil nima desa li qavlihi sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qavlining jihdidin ki sitru bayna a'yunil jinni va bayna awrati bani adama idza wada'a ahaduhum thawbahu an yaqula bismillah. Endi jin bilan bani adamning avratlarining arasini to'sib turadigan parda bani adam kiyimini saqlagan vaqtida jin bilan bani adamning avratlarining arasini to'sib turadigan parda bismillah deyishidir. Bismillah degan so'zning o'zi nimaga jinning ko'zlarini bani adamning avratlarini kiyimini saqlagan vaqtida avratlarini ko'rib qilishidan to'sab turadigan pardadir. Agar bir adam avratlarini saqlaganda bismillah desa, jinlar buning avratlarini ko'rolmaydi. Agar bismillah demasa, jinlar buning avratlarini ko'rib oladi, ofatlarini selishi mumkin. Shuning uchun shu hadis bo'lgani uchun bu hadisni Mu'jamul Awsat Tabaraniyning Mu'jamul Awsat degan kitobda rivoyat qilingan. Shu g'uslda Bismillahirrahmanirrahim bilan boshlash nima sunnat deyilgan. Xo'sh. Endi g'uslniki ikkinchi sunnati bo'lsa niyat qilish. Ya'ni liyakuna fi'luhu qurbatan yusabu alayhi. Uniki bu harakati g'uslning iborat bu ishi qurbatan yusabu alayhi. Unga savob beriladigan qurbat. Alloh taolaga yaqinlashish bo'lishi uchun. Men sizlarga baldi deb bergandim. Ya'ni innamal a'malu binniyat degan hadisni Imom Shofiyning tafsir qilgan. Innama sihhatu al-a'mali mutaalliqun binniyat degan ma. Imom Azam rahimahulloh nima degan? Innama savabul a'mali mutaalliqun binniyat degan mu. Demak biz niyat qilish orqali g'usl, tahorat degan ibodatni va tahorat degan vositalarni nimaga aylantiramiz? Qurbatga aylantiramiz. Qurbat. Buni ibodat deb atalmaydi yine. Chunki ibodat emas-ku, vosita bo'lgan uchun savob beriladigan hayotga o'tganda nima deb ataladi? Qurbat, anladingmi? Ibodat deb atalmaydi, chunki bu maqsad emas. Maqsudum bizat emas. Lekin savob beriladigan hayotga o'tganda nima deb ataladi? Qurbat, ana qurbah. Taqarrub ilalloh. Qurbat deb ataladi. Xo'sh. Endi uchinchi Ghuslu nijasatin law kanat ala badanihi binfiradiha fil ibtida. G'uslning uchinchi sunnati bo'lsa, agar badanida biror nijosat bo'lsa, bu nijosatni g'uslni boshlashdan burun, boshlash vaqtida binfiradiha degan ayrim holda yuvitish. Ayrim. Endi qashmay turib, avvalan nijosatlarni nima qilish? Pokizlab yuvitish. Nima ish qilsa? Li qawli Aisha radhiyallohu anha. Aisha radhiyallohu anha qavlini tufaylidanki kana Rasulullah sallallohu alayhi vasallam idza tasala qachon g'usl qilsa bada'a bi yaminihi. O'zining o'ng qo'li bilan boshlaydi. Fasabba alayha min al-ma'i faghasalaha. Undan keyin o'ng qo'li bilan boshlaydi, o'ng qo'liga suvni quyatdi, faghasalaha, o'ng qo'lini yuvatdi. Thumma sabba al-ma'a ala al-adha. Undan keyin suvni shu aziyat degan shu nijosatning ustiga quyatdi. Allazi bihi bi yaminihi. Undan keyin payg'ambar suvni yuzidagi haliq aziyatning suvni quyib, haliq aziyatning ustiga, aziyat degan nijosat ustiga suvni quyib, yuzidagi nijosatga suvni quyib, biyaminihi uni o'zining o'ng qo'li bilan nima qiladi? Yuyatdi va g'asala anhu shimalahu. Nima? Undan keyin suvni haliq nijosatga
iliq najosatga, yuzidagi bo'lgan iliq najosatga bi yaminihi o'zining o'ng qo'li bilan quyatdi. Suni o'zining o'ng qo'li bilan quyatdi va g'asala anhu andan keyin va g'asala anhu shima luhu degan gap, bu najosatni payg'ambar alayhisolamdan nima qilib so'l qo'li yuvayapti degan gap, ya'ni so'l qo'li bilan najosatni yuvayapti. Ya'ni o'ng qo'li bilan nima qilib suvni quyib, so'l qo'li bilan najosatni yuvayapti. Endi g'uslning 4-sunnati bo'lsa g'aslul yadayni ila rusghayn. Ikki qo'lni beg'ichgacha, beg'ich deymiz. Beg'ichgacha yuvish. Nima ish qilsa, lima rawat sayyidatu Aisha. Sayyida Aisha payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ayoli Sayyida Aisha rivoyat qilgan hadisni tufaylidir. U qanday hadis? U hadis shuki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kana idza tasala min al janabati. Payg'ambar sollallohu agar janobat, ya'ni junublikdan g'usl qilsa, bada'a fag'asala yadayhi. Yani dastlabda o'zini ikki qo'lni yuvishdan boshlaydi. Thumma yatawadda, andan keyin tahorat oladi, kama yatawadda lis-salat. Xuddi tahoratga, namozga tahorat olgandek tahorat oladi. Hadisning oxirigacha deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam degan o'zining ikki qo'lini yuvib boshlaydi degan so'zning o'zi, ya'ni ikki qo'lni yuvishniki alohida bir g'usllik sunnat ekanligini ko'z tuttiradi. Xo'sh. Xo'sh. Endi 5-g'uslning 5-sunnati g'aslu farjihi. O'ziniki avratini yuvish. Endi avratini yuvish, alohida yuvish degan gap, istinjo qilish degan gap, endi avratini yuvish. Va illam yakun bihi najasa degan, agarchanda u garchi u nimasida avratida najosat bo'lmasinmi? Najosat bo'lishi shart emas. Najosat bo'lsa yuydigan, najosat bo'lmaydigan shu yo'q. Najosat bo'lsa boshda bir qatim yuvitish kerak boshda. Uni keyinidan avratini kamil bir qatim nima istinjo sifatida bir qatim yuvish sunnat. Nima ish qilsa, liyatma inna bi wusulil ma'i ila al-juz'i allati yanḍammu min farjihi hal al-qiyam. Ya'ni yuvitirgan vaqtida avratida bunda qo'shilib, yig'ilib qoladigan qismini, bo'likiga suv yetganligidan ko'ngli xotirjam bo'lish uchun. Bunda o'ltirgan joyda echiladigan miyasi bor, qo'pgan joyda yig'ilib qoladigan miya bor. Mishaga kim suv qo'ysa nima? Suv yetmaydi. Shuningdan ko'ngli xotirjam bo'lish uchun. Nima ish qilsa, lima va yanfarju halal, o'ltirgan joyda echiladigan, o'ltirganda yumunib qoladigan yerga suv yetishiga ko'ngli xotirjam bo'lish uchun. Lima rawat sayyidatu Maymuna. Sayyida Maymuna radhiyallohu anha rivoyat qilgan hadisni tufaylidir. Bu nimada rivoyat qildi? G'asala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam min al-janaba. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam janobatdan g'usl qildi. Qolat. Maymuna onamiz deydiki, fag'asala kaffayhi marratayn. O'zining olqinini 2 qatim yuvdi, yo 3 qatim yuvdi. Thumma adkhala yadahu fil ina. Andan keyin o'zining qo'lini qochiqqa kirgizdi. Thumma afraga bihi ala farji. Andan keyin ashu qo'lni qochiqqa kirgizib, ashu qo'l bilan qo'lda olgan suvni nimaga o'ziniki avratiga qo'ydi. Va ghasalahu bi shimalihi. O'ng qo'l bilan qo'yib, so'l qo'l bilan avratini yuvdi. Hadisning oxirigacha deydi. Xo'sh. Endi g'uslniki 6-sunnati yatawaddau wudu'ahu lis-salah degan, o'zining namozga tahorat olganidek tahorat oladi. Fayuthallisu al-ghasla va yamsahu ar-ra'sa. Hada huwa al-qoida. Mana bu qoida. Taslisu al-ghasl nima? Tawhidu al-masah. Ana degani, ya'ni yuyilgan a'zoni 3 qatim yuyish, masih qilgan a'zoga 1 qatim masih qilish degan qoida kulli bilib qo'ying. Fayuthallisu al-ghasl degan yuyishni 3 qatim qilgan gap, ya'ni yuyilgan a'zoni 3 qatim yuydi va yamsahu ar-ras boshqa 1 qatim masih qiladi va yuakhiru ghasla al-rijlayni, 2 futni yuyishni keyiniga tortadi, keyin qo'yadi. In kana yaqifu hal al-ightisali fi mahallin yajtami'u fihi al-ma. Ya'ni agar g'usl qilgan vaqtida suv yig'ilib qoladigan yerda turgan bo'lsa, 2 futni keyin yuyadi. Nimishqa? Lihtiyajihi li ghaslihima thaniyan min al-ghusala. Chunki agar futni yutib olsa, u yerdan suv yig'ilib qoladigan dasning ichida bo'lsa, masalan, bundaygacha suvda turadi insoncha, suvni chiqqaniga pachaqni yeni bir qatim yuvishga ehtiyoj bor. Nimishqa? Ghusala degan yuyilib badan tushgan, badanni yuyilib eshib tushgan soqindi suvlardan pachaqni yuvib kerak. U chaqda 2 qatim yuvish to'g'ri keladi. 2 qatim yuvish nima bo'ladi? Isrof. Ondan isrof qilish shariatga hech qanday jihatdan uygun emas. Fa in waqafa fi mahallin la yajtami'u fihi al-ma. Agar suv yig'ilib qolmaydigan bir yerda turgan bo'lsa, fala yuakhiru ghasla rijlayhi degan, u chaqda
Bizim içki pütünü yuyuşunu keşfedilmeydi. Uçakta içki pütünü desep taat ağa vaxtıda kamil elevetip onu kendi hazırlık mesela bizden hazırlık munçılardaki hazırlık munçılarımızda hamamlarımızda su çatçımaydıgan demek şey bitadigan katekçilerge evles katek kirip ketadigan bunda halat bolsa uçak nima qilsin bo'ladi pütüne desep yuvası bo'ladi. Lekin yana ehtiyatlı qilamish pütünü keyin qo'ygan yaxshi. Buncha payg'ambar alayhisalom shunday qilgan sunnat ado bo'ladi. Yeni bilgichi o bir yerda Çinli qishlarda su çatchaydi. Yuyulgandan keyin plastik çatchab Çinli qishlarga tushgan sular çatchab chiqadi intigib bachaqqa. Shu keyin yuvayotgan nima afzal deb qarayman. Meniki ko'z qarashim. G'usldagi 7-sunnati yufidul ma'a ala badanihi thalathan. Yani suni o'zining badaniga 3 qatim quyish, 3 qatim tukash. Nima? G'usldagi 7-sunnati. Yestev'ibul cesede bi kulli vahidetin minha degan har qatim suni quyganda badaniga kamil to'liq quyadi. Har qatim quyganda chala emas, to'liq quyadi. Bir qatim kamil to'liq. Ikkinchi qatim kamil to'liq. Uchinchi qatim kamil to'liq beshiga suni quyadi. Nima ish qilsa? Lima rawa Jubayr ibn Mut'im. Jubayr ibn Mut'im degan sahaba rivoyat qilgan hadisni jihtidir. Chunki bu sahabada degan tamaraw fil ghusl inda Rasulillah degan sahabalar Rasulullah'ın qishida g'usl haqida talash tartish qilib qoldi. Yani tajada degan, tamaraw degan tajada. Yani talash tartish qilib qoldi. Faqala ba'dul qawm, qawmning ba'zi dediki, "Amma ana fa'ghsilu ra'si kaza va kaza." Men bo'lsam beshimni mundaq yutma dedi. Faqala Rasulullah sallallohu alayhi vasallam mundaq dedi. "Amma ana fa inni afidu ala ra'si thalatha akuffin." Amma men bo'lsam beshimga 3 alqan su qo'yaman. Bir alqan. Bir alqan bir mut keladi. Bir alqan bir mut. Bir alqan, 2 alqan, 3 alqan qo'yaman. Fa illam yastaw'ibil fa illam xo'shma gap tugadi. Shu sababdan nima? Badaniga 3 qatim su qo'yish degan gap esdan chiqqan. Agar fa illam yastaw'ibil jasad. Agar jasadni har qatimda, yani jasadning badaniga, agar badanni har qatimda fur aldırmasa degan gap, yani to'liq yumasa lam tahsul sunnatu at-taslith degan 3 qatim yuyishning sunnati hosil bo'lmaydi. Bir odam bir qatim yuyibdi, chala. Ikkinchi qatim yuyibdi, bo'shaq chala. Uchinchi qatim yuygan to'liq yuygan bo'lsa, bir qancha qatim yuygan bo'ladi? Bir qatim yuygan bo'ladi. Yani 3 qatim yuygan sunnat ado bo'lmaydi. Şu her bir qatim abdan suv qilib, o'yinda qilib uni keyin qilish kerak. Şu endi buni hozirgi bizniki mo'nchilarimizni qanday qilamiz? Onu bundan to'xtab qo'yildi. Shuni bir ichib qo'ygan suni isrof qilmay, abdan bir ichib, abdan suni ham yo'q tekizib qilib, uni to'xtab, abdan ulab yetkizib bo'lgandan keyin ikkinchi qatim ichib bunda yuvish kerak. Bu nima uchun? Sunnat uchun. Suni isrof qilmaslik uchun va sunnatni ado qilish uchun. Hozir bunda sunnat qilgan odam yo'q hozir. Falaw in ghamasal muhtasilu fil ma'i. Endi agar g'usl qilguvchi suga fil ma'il jari eqib turgan eqil daryoga poltonga desiklab shungan bo'lsa, aw ma fi hukmi yoki eqib turgan suvning hukmidagi yoki dengiz yoki ko'lchak yoki doz yoki vanna degandek narsaga shungan bo'lsa, va makatha qadra al-wudu'i wal ghusl. Ya'ni shungib diqqat emas muhim narsa. Shungib shu tarat olgan va g'usl qilgan miqdorda suvni tigida turgan bo'lsa, fakat ekmel sünnet. Sünnetni kamil qilgan bo'ldi. Shunga birdan, Qirg'iziston, Turkiston, O'zbekistonda da nimada O'stan daryoda bosanglar. Daryoda. Achaga shunga qancha, shunga bunda bir ta'rif bo'lg'iday, unda g'usl qilg'iday vaqt shunga turgan bo'lsa, shuni tigida fakat ekmel sünnet. Sünnetni kamil qilgan bo'ldi. Nima li husulil mubalaghati bi zalika kat-taslif. Ya'ni chunki suda xil uzun turgan ekan o, buni bilan mubolag'a hosil bo'ldi. Nima xuddi 3 qatim yug'an o'xshash mubolag'a hosil bo'lganligi uchun. Va yabtadi'u fi halin sabba al-ma'a bi ra'sihi kama fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wa yabtadi'u fi halin sabba al-ma'a bi ra'sihi kama fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Endi suni va yabtadi'u fi halin sabbal ma'a bi ra'sihi degan g'uslni qanday boshlaydi desa, g'uslni shunday bir holatda boshlaydiki,
sabbal ma'a bir asi degan suvni o'zining beshiga quygan holatda boshlaydi. Kama fa'alahu nabiy sallallohu payg'ambar sallam qilganda ekan, dastlabda beshiga quydi suvni. Va yaghsilu ba'da rasihi mankibahu al-ayman. O'zining beshini yuvib bo'lgandan keyin o'zining o'ng do'lini va o'ng do'lini, ya'ni o'ng do'lini yuvdi. Thumma al-aysar, undan keyin sol do'lini yuvdi. Bunisini li istihbab at-tayammum degan o'ng tarafdan boshlash mustahab bo'lganligi uchun. Avval mana beshini, tushundingmi? Avval beshini, undan keyin o'ng tarafdan boshdan o'ng tarafdan boshlash kerak. Undan keyin o'ng tarafni, undan keyin sol tarafni. Undan keyin mana ustini yuvib bo'lgandan keyin thumma lijlahul yumna, undan keyin o'ng futni. Undan keyin o'ng futni, undan keyin thumma al-yusra, sol futni. Tushundingmi? Avval belning tepasidan, avval boshning o'ng tarafdan sol taraf. Undan keyin qo'lni o'ng taraf, sol taraf. Undan keyin o'ng fut, undan keyin sol fut. Buni holatda yuradi. Va yadluku kulli a'da. Dalaka yadluku degan o'zining badanining a'zolarining hammasini ulab yurdi bunda. Ulab yurdi. Ulab yurdi. Fil marratil ula birinchi qatimda. Nima qal ya'ummal ma'u badanahu fil marrataynil ukhrayayni degan gap. Suv oxirgi qatimda badaniga to'liq yetish uchun birinchi qatimda nima qiladi? Nima qilib yurdi? Ulab yurdi. Ikkinchi, uchinchi qatimda ulamizmi suv yetib yurdi chog'i. Hammaga yetib bo'lgandan keyin. Endi vaddalku sunnatun. G'uslda bunda ulab yurish nima? Sunnatdir. İlla fi rivayeti Abi Yusuf. Fi rivayetin an Abi Yusuf. Abi Yusuf rahimahullah kelgan bir rivoyatda sunnat emas. Demak, li xususi sigati ittahharu. Ya'ni idza kuntum junuban fattahharu degan siga xos bo'lganlik uchun. Nima bunda qilib buni dalil qilamiz, ulaymiz desa Alloh taolo sizlarga agar Abi Yusuf sunnat emas deydi. Buni ittahharuni fa innahu yaqulu bi wujubihi. Alloh taolo ittahharu degandan keyin ulab yurishni vojib deydi Abi Yusuf rahimahulloh. Bu bir qavlamda. Lekin ammo al-qavlul muftafi sunna, ammo bu sunna kuchli sunnat chunki vositalarda sunnat yo'q, vojib yo'q dedik aytdim, vasilalarda. Shuning uchun buni qanday qilish kerak? Ulab yurish kerak. Bu supun. Bu demakchi bo'lgan, ya'ni maqsad nima? Paklanish degan gap. Junub bo'lsa qattiq paklangandan keyin supullar bilan, chash supullari bilan, badan supullari bilan yuvinish nima sunnat degan gap. Ya'ni shu yetkazilgan sunnatga yetkazilgan narsa nima? Sunnat. Tushundingmi? Sunnatga yetkazilgan narsa sunnat hukmi sunnat. Va adna ma yakfi fil ghusl as-sa'amdi. Qanchalik suvda g'usl qilish bo'ladi desa, g'usl qilganda eng oz bo'lganda g'usl qilish yetadigan suvning eng tuvarraki, eng ozroqi sa, 1 sa. 1 sa. 1 sa deganimda taxminan 8 jin atrofida bo'ladi. 8 litr. 8 jin. 8 jin 1 sa. Masalan, bir ratil 500 gram bo'ladi taxminan. Aslida 455 gram, lekin biz nimasini bilamiz, kamdan nuqta kasr sonlarni to'liq bilamiz. Bir ratil 500 gram. 1 sa 8 ratil. 1 sa 8 ratil. 8 ratil degan 500 gramni qancha bo'ladi? 4000 gram. 500 gramdan 8 degan 5 kar 8 40, ya'ni 4000 gram degan 4 kilo. 1 sa taxminan 4 kilosi bo'ladi. 1 sa 4 kilo. Mut desa 4 mut, 1 sa 4 mut. 1 sa 4 mut 8 nima ratil. 1 litr ekanda siz 1 mut. Ya'ni g'uslda kifoya qiladigan eng tuvan miqdor 1 sa, ya'ni 4 kilo. 4 kilo taxminan 4 kilosu. Va fil wudu'i muddun. Taharatda 1 mut degan 1 mut 1 kilo taxminan 1 kilo. Demak, biz 4 kilosida g'usl qilsak bo'ladi, 1 kilosida taharat qilsak bo'ladi. Va huwa miqdaru adna al-kifayati adatan. Ya'ni eng tuvan miqdor hamda odatda yetadigan eng tuvan miqdor. Hatta inna man asbagha al-wudu'a wal ghusla duna zalika ajza'ahu. Hatta bir odam endi 4 kilosidan ozroq suvda g'usl qila olsa, komil taharat qila olsa, 4 kilosidan ozroq suvda komil g'usl qila olsa, 1 kilosidan ozroq suvda komil taharat qila olsa, kifoya qiladi. Va illam yakfihi zada alayhi. Endi agar bir odam komil g'usl qilish uchun
4 kilodan ziyada suga ehtiyacı olsa. Kamil taharet için 1 kilodan ziyaderak suga ehtiyacı olsa nima qiladi o? Ziyoda qiladi. 5 kilo. Hatto ki 1,5 kilo, 2 kilo qilish kerak endi. Kamil olmaydigan bo'lsa, bek yo'g'on shu. Orangutanda yo'g'on bo'lib qolsa, bu xalq qilib shunday qilish kerak. Endi bizga musannif rahimahulloh g'uslniki sunnatlarini tafsili so'zlab o'tib berdi. Alloh taolo bizni shu amal qilishlarni qilsin endi. Amal qilsa bo'ldi. G'uslning mustahablari bor. G'uslning nima? Adab degan mustahablari bor. Mustahab, mandub, adab degan gap hammasi nima? Ma'nodash, kalimat mutaradifa. Hammasi bir ma'no. G'uslning mustahablari. Adabul g'usli mislu adabil vudu. G'uslning mustahablari tahoratning mustahablariga o'xshash. Tahoratda qanchalik mustahab bo'lgan bo'lsa, g'uslda shu mustahab. Shu qalb bilan. İlla endi g'uslda ziyoda mustahab bor. İlla annal mughtasila la yastaqbilul qiblata hala igtisalihi. Faqatla g'usl qilguvchi g'usl qilgan holatida qiblaga oldini qilmaydi. Ma'ni bilib qo'yish kerak. Tartaganda qiblaga oldini tartaladi. Tartagan vaqtda qiblaga oldini tartish nima? Mustahab. Ammo g'usl qilgan vaqtida qiblaga oldini qilmaydi. Nimishqa? Nimada? Desa, li'annahu makshuful awrati. Chunki u avrati hallandir. Avrati uchuq. Fa in kana mastura fa in kana masturaha fala ba's. Agar hamdu avrati yepiqliq bo'lsa, agar odam agar g'usl qilguvchi fa in kana al-muhtasilu masturaha degan, agar g'usl qilguvchi avrati yepiqliq bo'lsa fala ba's degan chataq yo'q. Qiblaga naqs bo'ladi. Ya'ni kusar kelib turib, masalan, nima qilgan bo'lsa, g'usl qilgan bo'lsa, qiblaga oldin tuzmaydi. Ammo qab yalang'och bo'lib turib, g'usl qilgan bo'lsa, qiblaga oldin qizish nima? Makruh bo'ladi. Ondan shuni nima qilish kerak? Qiblaga oldin qilmay, yo sharq g'arb tarafga, ya'ni qiblaga yan tarafini qilib turib yurish mustahab. Xo'sh. Xo'sh. Endi birinchi g'uslniki mustahablarining birinchisi yustahabbu adamul kalam. Gap qilmaslik. G'usl qilgan jarayonda gap qilmaslik mustahab bo'ladi. Walau du'aan, agarchanda bir duo qilib bo'lsa-mu, duo bilan zikr bilan bo'lsa-mu gap qilmaslik mustahab. Iza kana mastural awra degan avrati yepiqliq bo'lsa. Va yukrahu ma'a kashfil awra. Agar avrati uchuq bo'lsa-chu desa, avrati uchuq bo'lsa, makruh bo'ladi u chaqda. U chaqda mustahab bo'lmaydi. Mustahab degan gap, mustahab deganligini o'zi mustahabning aksi nima emas? Makruh emas, ha? Mustahabning aksi nima? Xilaful awla. Mustahabning aksi xilafu nima? Tarkul awla. Tarkul awla yoki xilaful awla. Sunnatniki aksi nima? Makruh tanzihi. Vojibning aksi-chu makruh tahrimi. Fardning aksi-chu nima? Harom. Shuni ham bilinglar. Ham shunga ibaytiki yuqorqi holatda qiblaga oldini qilib yuyunsa bir odam makruh bo'lmaydi. Nima bo'ladi? Xilafu avla bo'ladi. Ya'ni avlani tark etgan bo'ladi. Afzalni tark etgan bo'ladi. Endi mana ikkinchisi shu desa, agar avrati yepiqliq bo'lsa, duo bilan bo'lsa-mu gap qilmaslik mustahab bo'ladi. Avrati yepiqliq bo'lsa, gap qilsa-chu xilafu avla qilgan bo'ladi. Ammo avrati uch holati bo'lsa-chu, avrati uch holati bo'lsa, duo bilan bo'lsa-mu gap qilsa nima bo'ladi? Makruh bo'ladi. Shu hammam kelganda, "Vasi yo'q, qiziq ketasi bo'lsa, sizga olgan deb gapish bo'lmaydi." Gap qilmas kerak. Mana bilib qo'ying. Hammam oldi bir kim ish qilsa, gap qilmaymiz bu yerda. Bagdimiz hozir deb qo'yamiz, gap qilmaymiz. Hammamda o'tirganda sol qo'limiz bilan bunimizni og'zimizga, o'ng qo'limiz bilan og'zimizni itib turishimiz kerak. Bunimizni itib o'tirish kerak. Allah o'tsa bo'lmaydi. Endi ikkinchi g'usldagi ikkinchi mustahab yustahabbu ay yaghtasila bi makanin la yarahu fi ahad. La yahillu lahu an-nazaru ila awratihi. Ya'ni buni avratiga qarash halol bo'lmaydigan yerni, uning avratiga qarash halol bo'lmaydigan yerni bir kim ko'rib qoladigan yerda g'usl qilish makruh bo'ladi. Ammo uning avratiga qarash halol bo'lmaydigan yerni hech kim ko'rib qolmaydigan. Avratiga qarash halol bo'lmaydigan yerni
hech kim kurab qolmaydigan bir o'rinda g'usl qilishi nima? Mustahab bo'ladi. Nima ish qilsa ihtimali zuhuriha fi halil g'usli. Chunki bu avratlarniki g'usl qilgan holatda oshkor bo'lib qilish ehtimoli bo'lganligi uchun. Av lubsi thiyab yoki kiyimni kiyib turgan holatda buning avratini boshqalar ko'rib qilish ehtimoli bo'lganligi uchun hech kim ko'rmaydigan yerda g'usl qilish nima? Mustahab. Lima rava nima uchun dalilimiz nima desa İbn Abbas radhiyallohu anhu Peygamber Aleyhisselam'ın rivayet qilgan hadisini jetadi. Annahu amara Aliyan. İbn Abbas radhiyallohu anhu Ali radhiyallohu anhuni nima Peygamber Aleyhisselam Ali radhiyallohu anhuni buyurdi fawada'a lahu ghaslan degan va Ali radhiyallohu anhu Peygamber Aleyhisselam'a bir g'usl qiladigan suvni qo'yib qo'ydi. Thumma a'tahu thawban. Andaki Peygamber Aleyhisselam bir rahni berdi. Bir rahni berdi. Faqala rahni bilib dedi ki usturni ve wallini zahrak. Sen bırakılan menden yogunub tuğun mağında meni yogab tuğun ve vallini zahraka degan mağasını o'shangni bergan. Yani ustur ne degani raqulan menden yogangin. Raqulan menden yogangin degan ma keyin qilmada keyin dumchangni bergan. Men dumchangni bunda ulab yuvib qo'yay dedi. Peygamber Aleyhisselam dedi ki İnnallah azze ve celle yuhibbul haya'a ve sitr. Allah azze ve celle hayani ve sitrini yaxshi ko'radi dedi. Xo'sh. Va limara va yana bir hadis Bazzar rivayet qilgan hadis İbn Abbas radhiyallohu anhudan İbn Abbas radhiyallohu anhudan degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedi İnnallaha yenhakum anit ta'arri. Shu biz Allah azze ve celle sizlarni yalang'ochlanishdan to'sidi. Ya'ni yuyilgan vaqtda qap yalang'ochlab o'tirishni to'sidi. فاستحيوا من ملائكة الله الذين لا يفارقونكم إلا عند ثلاث حالات. Sizlardan faqat 3 holatdan ayrıladigan, undan boshqacha qat'iy sizlardan ayrılmaydigan Allohning malaikalarini haya qilinglar. Bu malaikalar faqat 3 vaqtda ayrıladi. Bir al-g'aid. Sizlar cho'ng tayat qilgan vaqtda, tayassum qilgan chog'ingiz nima qiladi? Sizlardan ayrıladi. Ikkinchisi val janaba. Ya'ni junub bo'lib qolgan chog'da. Junub bo'lib qanchasidan ayrıladi. Üçüncüsü vel g'usl. G'usl qilib yunayotgan chog'ingizdan ayrıladi. Mushuk farishlardan sizlar haya qilinglar. Fa idza igtasala ahadukum. Unda olganda sizlar biringlar g'usl qilsa bil ara degan bunda tüz makanda. Tüz makanda g'usl qilsa falyastatir bi thawbi. O'zining kiyimi bilan yurgansin. O'zining kiyimi bilan bunda dalda qilib qolib turib yurgansin. Aw jazmati ha'itin. Ya bir tamning tamның tüyü kip yunsun. Tamdaki bir narsani tüyü kilip yunsun. Ev bi ba'ir yoki o'zi tügüsidan nima qilsin? Sutura qilsin. Yani yoki tügüsidan sutura qilsin, yoki tamның tüyü kilip yunsun, yoki bizning kiyim bilan dalda qilib qolib turib, ani yunsun. Fihi Ja'far ibn Süleyman. Bu hadisda Ja'far ibn Süleyman min rijalis sahih. Yani o sahih hadisdagi erlerinden. Sahih ravilardan qatarı. Yani işencilik sikatlar demekçi. Hem de ve izâ lem yecid sutreten anil rical. Hem de erlerden daldı bulunduğun, sutre bulunduğun nersini tapanmasa yagtesil. G'usl qiladi ve yaktarı ma huve ester. Degan gap. Qanday qilsa daldı bulunduğun holatda yuradi. Bu o'rtasi o'tirib, qanday qilib avratini boshqalarga ko'rsatmaydigan holatda turib yuyunadi. Vel mar'atu bayna nisa'i kezalik. Ayol kishimi boshqa ayollarning orasida shunga o'xshash. Ve bayna rijali tuakhiru ghuslaha. Hem de eğer tuakhiru ghuslaha. Eğer aylarning orasida bo'lsa, ayol kishi aylarning orasida qolib qolsa, dalda bo'lgan yer bo'lmasa, g'uslisini kechiktiradi. Ayol kishi g'usl qilmay turadi. Ayol kishi bo'z odamning ko'zini yiroqqa bir qanday qilib bir dalda bo'lgan shaklda yuyunadi. Va qila yajuzu an yatajarrada lil ghusli wahdahu ve yujarridu zawjatahu lil jima'. Deyilibdi g'usl qilish uchun yalg'iz g'usl qilish uchun yalang'ochlanish joiz deyilibdi. Ve yujarridu zawjatahu lil jima'. Ayolini jima qilish uchun yalang'ochlasa bo'ladi deyilibdi. Ve kuriha fil g'usli ma kuriha fil wudu. Hem g'uslda taharatni nima makruh qilingan bo'lsa shu makruh. U so'zlab bo'ldi. Ve yuzadu fi hem g'uslda ziyada makruh bor. Ve yuzadu fihi karahiyetud du'a kema taqaddam. İlk o'tgandek
Gusl cünabetin gusl kılacakda dua kılış mekruh. Kaya yalnız bolgan çadır. Ve la takdira lil ma'i allazi yetatahharu bihi fil gusli vel vudu. Hamda gusl ve taharetdeki taharet alıdığan suniki takdir bir belgilemesi yok. İhtilafi ahvalin nas. Kişilerin ahvali her xillap ketdi hazır. Özgürüp ketdi bunu okşumaydı. Ve yurayi halen vasata. Hamda şunda derecede mi? Şunda takdirdi mi? Hazır kılmış zamanda mı? Yani orta hal halette. Min gayri israfin ve la takdir. İsraf kılmasın. Bek pişiklik kılıp şunu az işit etmezsin. Hazır kılmış zamanda köle layık orta hal halette yuyunsa şunu işletse buludu. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.